assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi mavzuimiz elektromagnit to'lqinlar haqida bo'ladi bu mavzu elektr bo'limining oxirgi mavzusi hisoblanib optika bo'limining kandidat bir boshlanishi deb qabul qilishimiz mumkin Xo'p, elektromagnit maydon nazariyasini asoschisi Maxwell hisoblanadi va Maxwell nazariyasida ikkita g'oya yotadi birinchisi vaqt davomida o'zgaruvchan elektr maydoni o'zgaruvchan magnit maydonini vujudga keltiradi va ikkinchisi vaqt davomida o'zgaruvchan magnit maydoni o'zgaruvchan elektr maydonini vujudga keltiradi ya'ni Maxwell nazariyasiga ko'ra elektr maydon va magnit maydon elektromagnit maydonning o'zgar nima deydi yagona bir elektromagnit maydonning ikkita komponent, komponentlari ekan ya'ni uh, birisiz ikkinchisi bo'lmaydi degan ma'noda va uh, masalan mana bu elektr maydonning o'zgarishi magnit maydoni hosil qiladi o'zgaruvchan magnit maydonni va bu uh, o'zgaruvchan magnit maydoni o'zgaruvchan elektr maydonini hosil qiladi va bu jarayon uh, bu zanjir davom etaveradi va ko'rinib turibdiki mana rasmda ham ko'rib turibsizki elektr maydon va magnit maydon o'zgaruvchi elektr va maydon ma va magnit maydonlar o'zaro perpendikulyar bo'lgan tekisliklarda yotadi ya'ni ular bitta tekislikda tebranmaydi balki ikkita tekislikda tebranadi ya'ni masalan mana shu holatda qaraydigan bo'lsak a, elektr maydoni mana bu tekislikda tebranyapti mana elektr maydoni va magnit maydoni mana bu tekislikda tebranyapti mana b va to'lqin esa mana bu tekislikda tarqalyapti De, masalhan, bolgan, biz, a, windne, a, karab, va endi masalan elektr va magnit maydonlarining tebranishlaridan hosil bo'lgan to'lqinning tarqalish yo'nalishini aniqlash uchun bitta qoida bor buning uchun biz o'ng vintni mana bu elektr maydon tebranayotgan tekislikdan magnit maydon tebranayotgan tekislikka qarab burishimiz kerak bo'ladi va vintning ilgarilanma harakati esa bizga to'lqinning tarqalish tezlik yo'nalishini ko'rsatadi va endi elektromagnit to'lqinning ba'zi xossalarini sanab o'tamiz ulardan birinchisi elektromagnit to'lqin demak tarqalyaptimi uning tarqalish tezligi mavjud va u vakuumda s teng uch o'n darajasi sakkiz metr taqsim sekundga teng ya'ni elektromagnit to'lqin bu yorug'lik tezligida yorug'lik tezligi bilan bir xil tezlikda tarqaladigan to'lqin ekan ya'ni vakuumdagi tezligi va endi u agar muhitda biron bir muhitda tarqaladigan bo'lsa u holda uning tezligi v teng bo'larkan e, har doim mana bu s dan kichik bo'larekan va uni formulasiga hali yana qaytamiz s taqsim ildiz ostida ebslon mu ya'ni bu dielektrik singdiruvchanlik bu esa muhitning nisbiy dielektrik singdiruvchanligi va nisbiy magnit singdiruvchanligi bo'ldi mana shu tezlikda Ə, tarqalar ekan muhitdagi tarqalish tezligi bo'ldi bu demak mana shu joydan xulosa qilib qo'yishimiz kerakki elektromagnit to'lqinlar tezligi bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganda o'zgarar ekan demak tezlik o'zgaradi va demak bu to'lqin bo'lganligi uchun to'lqinning uzunligi mavjud to'lqin uzunligini lambda harflar bilan belgilaymiz yambida uh, o'zgaradi tezlik o'zgaradigan bo'lsa demak lyambida o'zgaradi lekin to'lqin chastotasi o'zgarmaydi demak bular o'zgaradi o'zgaruvchan kattaliklar ya, ya'ni uh, demak bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganda har doim kamayadi ular uh, ya'ni vakuumdan biror muhitga o'tganda uh, lekin chastotasi tebranish chastotasi yoki davri esa o'zgarmaydi bu o'sha elektromagnit to'lqinning manbai qanday chastota bilan tebransa xuddi o'sha chastota bilan yoki o'sha davr bilan tebranadi shuning uchun ham bular o'zgarmas kattalik hisoblanadi o'zgarmas va endi yana uchinchi xossasi mana hozir aytib o'tganimizdek elektr maydon demak elektr maydon induksiya vektori magnit maydon va uning tarqalish tezligi v ular o'zaro har doim perpendikulyar tekisliklarda yotadi va bundan tashqari elektromagnit to'lqini to'g'ri chiziq bo'ylab to, tarqaladi va masalan bir metal to'siqqa uchraganda undan qaytishi va u sinishi ham mumkin va fokuslanganda yig'ilishi mumkin fokuslanishi mumkin va elektromagnit to'lqini mexanik to'lqinlari kabi uh, interferensiyalanish ham mumkin uh, noto'g'ri so'z ishlatdim interferensiyalanadi deb aytsam bo'ladi uh, fokuslanadi interferensiyalanadi deb aytsam to'g'ri bo'lardi biz biz endi to'lqin uzunligini e, to'lqin tezligini va to'lqin chastotasi davrini bilgan holda to'lqin uzunligi haqida aytishimiz mumkin bo'ladi ya'ni lambdani, lambda teng to'lqin uzunligini v ko'paytirilgan t yoki s ko'paytirilgan t deb yozsam yozsam bo'ladi vakumda v ko'paytirilgan t formulada aniqlaymiz yoki chastotadan foydalanadigan bo'lsak lambda teng v taqsim dan aniqlaymiz ya'ni davrni o'rniga bir taqsim yu qo'yib yuborgaim uchun bu formula kelib chiqdi demak bu to'lqin uzunligini aniqlash formulasi bo'ldi va xuddi shuning teskarisini amalga oshirishimiz mumkin masalan bizga lambda va v berilib t ni so'ralishlari mumkin va hokazo endi tasavvur qilamiz ye elektr maydon qandaydir ye teng ye 0 kosinus amega t, uh, t, uh, t plus fi fazalar nima deydi kosinus omega t pilus fi qonuniyat bo'yicha tebranayotgan bo'lsin deylik bu yerda mana bu fini qanday aniqlab olishimiz mumkin yoki b yoki h deb yozing magnit maydon singdiruvchanligi h teng hash nol kosinus yoki sinus amega t lus fi qonuniyat bo'yicha tebranyapti deydigan bo'lsak fini masalan biz qandaydir bir vaqt o'tgandan keyin fazoda e, fini biz ko'rgan vaqtdagi uning fazasi mana bu figa teng edi shuni qanday ifodalashimiz mumkin mana shunga e'tibor beramiz endi buni har xil kitoblarda har xil tushuntirishadi lekin men endi o'zimcha o'zimni nima deydi g'oyamni kiritmoqchiman bu yerda demak fi degani aslida omega t degani bo'lardi shuning uchun endi mana bu joyda omega ni o'rniga men 2 pi n taqsim t ni qo'yib oladigan bo'lsam aslida endi de davr deydigan bo'lsak bir davrda qaraydigan bo'lsak mana bu davr bilan vaqt bilan qisqarib ketadi davr davr deb qaraydigan bo'lsak demak pi teng 2 pi n bo'lib qoldi endi n ga aniqlik kiritib olamiz bu yerda n aytaylik biz qandaydir bir to'lqin x masofaga tarqalgandan keyin aniqlagan bo'lsak masalan qandaydir bir x masofada biz to'lqinni kuzatgan bo'lsak mana shu joyda mana shu x da qandaydir bir n ta to'lqin joylashdi deylik mana shunday de n ta to'lqin joylashgan bo'lsa u holda mana bu n ni aniqlashim uchun n teng x taqsim lambadadan foydalanaman shuning uchun ham men mana bu joyda fi ni fi teng 2 pi E, x taqsim lyamda deb yozib olsam bo'ladi mana nima uchun bu formulani keltirib chiqardim buning uchun mana sizga bitta masala aytib o'taman mana usmonov to'plamidan 53 masala mana shu elektromagnit to'lqinlar bo'limining 53 masalasida bitta tebranish tenglamasi berilibdi demak bu yerda hozir alohida yozib olaman y teng y 0 kosinus ikki ko'paytirilgan 10 darajasi 4 10 darajasi 4 santimetr minus bir deb yozilibdi de. ko'paytirilgan x minus omega t qonuniyat bo'yicha tebranayotgan ekan tebranish mana shu ko'rinishda bo'layotgan ekan bu bo tebranishlarning davri qanday deb so'ralyapti t mana bu tebranish tenglamasini biz odatda uchratmaganmiz ya'ni shu vaqtgacha o'rgangan tebranishlarimizni uchratmaganmiz shuning uchun ham mana bu joyda formulaga alohida to'xtaldim ya'ni mana bu narsa men aytayotgan mana bu narsani beradi shuning uchun ham men mana bu ifodani hozir avvalo bu santimetr minus birda bo'layotganligiga ham e'tibor qaratishim kerak buni metrga o'tkazib olishim kerak shunda men bu yerda mana shu ikki pi x taqsim lyambidani tenglashi mumkin bo'ladi 2 10 darajasi demak mana buni metrga o'tkazib olsam bu bo, santimetr mahrajda bo'lganligi uchun mana darajasi -1. demak mana bu 10 darajasi 6, 6, 6 bo'lib qoladi 2 10 darajasi 6 x deb yozib olsam bo'ladi mana bundan endi men x ni aniqlab olganimdan lyambidani aniqlab olganimdan keyin demak bu yerda lambda teng kslar qisqarib ketgandan keyin 2 pi taqsim ikki o'n darajasi 6 bo'lib 10 darajasi minus olti ekanligi kelib chiqdi 10 darajasi minus olti metrligi kelib chiqdi ana endi buni nima deydi tebranish davrini topishim uchun esa mana bu formulaga murojaat qilaman va bu elektromagnit to'lqinni vakuumda tarqalyapti deb qabul qilaman chunki muhit haqida hech narsa deyilmagan shuning uchun ham t teng demak lambda taqsim C ifodadan foydalanaman mana mana bu joyda bitta narsani tashlab ketibman demak mana bu joyda pi o'n darajasi minus olti edi mana bu joyda uch e, o'n darajasi sakkizga bo'lib olib tebranish davrini topishim mumkin bo'lib qoldi va bu o'n darajasi minus o'n e, to'rt sekund ekan nol butun yuzdan bir p seund mana shu e, ko'rinishda bu tenglamadan foydalanishimiz mumkin bo'ladi endi bundan tashqari elektromagnit to'lqin tarqalganda bu bu yerda elektr maydon va magnit maydon energiyalari ham tarqaladi deb aytishimiz mumkin va shunda biz o'rgandikki elektr maydon energiya zichligi epsilon epsilon nol ye kvadrat taqsim ikki formuladan aniqlanardi demak bu elektr maydon zichligi edi va magnit maydon energiya zichligini esa demak omega demak magnet maydon deb mu myu 0, h kvadrat taqsim ikkidan deb yozsam topishni o'rgangan edik demak bu magnit maydon energiyasi ichligi bo'ldi va endi tebranish konturida elektr va magnet maydon energiyalari davriy ravishda bir biriga aylanib turishini eslasak elektr va magnet maydon energiyalarining o'zaro tengligi kelib chiqadi ya'ni mana bu yerda ushbu ko'rinishda yozib olishim mumkin va to'liq energiya esa ikkala energiyaning yig'indisiga teng shunda demak to'liq energiya deb men mana bundan ikkita yoki mana bundan ikkita yozib olishim mumkin yoki, yoki ikkalalarining yig'indisi ya'ni ye yi kvadrat taqsim ikki plyus myu myu nol hash kvadrat taqsim ikki yoki bundan ikkita undan ikkita epsilon epsilon nol y kvadrat e, yoki teng myu myu nol umumi, ə, de, main, ə, Maker Wha h kvadratga teng bo'lar ekan umumiy elektromagnit maydon energiya zichligi va bu yerda masalan men to'liq elektr maydon energiya elektromagnit maydon energiya zichligini amegani ildiz ostida omega ko'paytirilgan ildiz ostdi amega deb yozib olsam bo'ladi endi shunda mana bu ildiz osti amegani bittasiga mana bundan foydalanaman boshqasiga esa mana bundan foydalanadigan bo'lsam chunki ikkalalari ham aynan mana shuni anglatadi u holda bu ifodamiz quyidagicha ko'rinishga kelyapti ilzos epsilon ebsilon myu epbsilon nol myu nol ko'paytirilgan ye hashga mana shunda men e va hash orasidagi bog'lanishni aniqlab olishim mumkin bo'lardi shuning uchun ham bu ish amalga oshirildi va endi mana bu ifodaga keladigan bo'lsak bu yerda bizga bir taqsim epsilon 0 mu nol miqdor jihatdan aynan sni yorug'lik tezligini berarkan va mana um, bu joyda mana bu ifodamizni ham ajratib oladigan bo'lsam bu ifodani amega teng mana shu ikkala ifodadan foydalanib uh, ya'ni bular hozir mahrajga tushirib yozib oladigan bo'lsam bu ifoda mana bu ko'rinishga kelyapti E ko'paytirilgan H taqsim v ya'ni bu yerda v teng C se, taqsim hali M deb hali nimaligini aytmaymiz bu ifodani e, optikada kelamiz bu ifodaga yana qaytamiz mana bu ko'paytmani yana bir a, narsa deb atashimiz mumkin bo'ladi hozircha sirligicha qolsin ko'pchilik bilsa ham kerak keraku mana shu ifodadan foydalansak v ni o'rniga va s ni esa nima deydi v ni o'rnida mana bu ifodani o'ylab s ni o'rnida mana bu ifodani o'rniga qo'ysak aynan mana bu ifoda kelib chiqadi o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin demak mana shu bog'lanishlarni oldik va bu yerda elektromagnit to'lqinning tarqalish yo'nalishida E, yo'nalishidagi perpendikulyar birlik yuzadan birlik vaqt ichida e, ko'chib o'tuvchi elektromagnit to'lqin energiyasiga energiya oqim zichligi deb ataladi ya'ni mana bu energiya oqim zichligiga ta'rif berdik bu energiya oqim zichligi mana shu uning unga mana shu oqim tarqalayotgan bo'lsa mana mana bu yerda tarqalayotgan bo'lsa mana shu yo'nalishda ko'ndalang kesim yuzasida birlik yuzadagi e, mana shu to'lqinning energiyasiga elektromagnit to'lqin oqimining e, zichligi deb atalar ekan menimcha sizga kerak bo'ladigan barcha ma'lumotlarni berdim deb o'ylayman darsimizni shu yerda yakunlaymiz keyingi optika e, bo'limi darslarimizda uchrashguncha xayrlashib qolaman salomat bo'ling